O'tarsan mana shunday futbolchi o'ynab. Flik. Mana akayni qara, bankda ishlaydi. O'ziga yarasha obro' e'tibori bor. Mana bu akayni qara, hokimiyatda ishlaydi. Men buni deb mahallada gerdayib yuraman. Sen uchun nima deb yuraman? Ayt, mol. Menda ham bironku bo'lib qolar, dada. Senda hech narsa bo'lmaydi, xafa bo'lma o'g'lim. Hech narsa bo'lmaydi. Dada, yigitni o'zi bilan o'ynashsangiz ham omadi bilan o'ynashmang hech qachon. Senga omad ham kelmaydi, ishon. Qarab turing hali. Dadamga qo'pollashmaysan. Bo'ldi qil. Chapdan kiryapman, chapdan. Ha, bironki bir kirib ketasan, ko'rasan qayerdan kirishingni. Yaxshi kanaldan qolmadi. Dadajon, men sizga yigitni omadi bilan o'ynashmang deganmidim? Degandim. Mana men Jesko ichimliklarni ichib, omad show o'yini ishtirokchisiga aylandim. Ishtirokchiga aylanganim uchun menda hozir bitta Damas naq turibdi. Ana endi eng qizig'i, mana bu barabanni bitta aylantirsam 36 ta Damas yutishi mumkin. Preking dada, 36 ta. Agar men yutolmasam, mendan keyingi ishtirokchi 46 ta Damas yutishi mumkin. Agar 46 ta Damas yutilsa, keyingi o'yindan yana 10 tadan Damas o'ynaladi. Tasavvur qilyapsizmi? Endi menga omad. Omad kelibdi-da bolamga. Bor yiqol, sariq. Sen mana bolam emassan, shu rangi ham menga o'xshamaydi-da. Bor yiqol, sendan hech ro'shnolik ko'rmadim. Tur yiqol. Sen ham tur. Noming ulug' surpang quruq bankda ishlaysan-da, mendan kreditka deb qarz olasan. Bor yiqol. Dada, bor yiqol, sendan ro'shnolik ko'rmadim bolam. Yiqol. Zokirjon bolam. Juda omadli bo'lasan. Sen tug'ilganingdan omading bor edi, bolajonim. Yo, men senga qattiq gapirganim senga motivatsiya bo'lsin dedim, bolajonim. Kel, ovqat qilib qo'yaman. Tezroq kel, Damaslarning hammasini olib kel, bolajonim.